Assalomu alaykum akalar hammaga. Mana biz bugun chiroy open pack qilamiz. Va bugun Kroos bilan Shevchenkoni kartasi kelgan. Mana avval Kroosnikini ochamiz va lekin men aniq bilaman 300 ta transfer monetasi beradi. Mana hozir ana endi Shevchenkonini ochamiz akalar. Mana Shevchenkoni kartasi juda zo'r bo'lib turibdi. Hozir mana nimaga kartasi qilingan. Mana kirdi akalar. Mana Shevchenkoni kartasi juda zo'r. 8 ta talantlar kelgan. Mana 8 ta juda zo'r talantlar. Oyog'i 5 ga 5. Andrey Shevchenko. Hozir endi bizga nima beradi? Ochdik akalar. 115 kart berdi. Ana kartni ochamiz hozir. Akalar hozir buni exchange'ga beraveramiz. Menda 200 ta bor. Hozir mana 205 ta bo'ldi. Biz hozir pak ochamiz. Mana menda adashmasam ikkita bor, pak bor. Mana Musa bu ya Musa. Vay. Ularni strategiyamga bermaymiz, kerak bo'lib qolishi mumkin akalar. Bilan endi hozir yana pak ochaman. Mana mening akkauntim akalar. Друзья, tashlamoqchi bo'lsanglar, tashlayveringlar 119 euro. Endi xudo xohlasa 120 qilaman. Mana ID'm. Mana endi narigi akkauntimga o'tdim akalar. Bu akkauntim avri 117. Buni endi kuchaytirib yuribman. Hozir bunda ham paklar bo'lishi kerak. Bunda ham pak ochamiz. Avval sovg'alarni olib olaylik. Mana hozir bunda ham Kroosni ochamiz. Nima tushar ekan? Oyog'i 5 ga 5 buni akalar. 15 mingta moneta berdi. Endi o'yinchi olsa bo'ladi, men yig'yapman. Mana Shevchenkonigini ochamiz. Bundan 25 ta tushish ehtimoli вообще shans yo'q. Hech bo'lmasa 5 ta bergan, 5 ta. Nima bu? 300 ta transfer kart. Hadi bakalım tushadi 5 ta. Endi nima tushadi akalar? Hozir pak ochamiz. Bu 5 tane oldim. Endi hozir endi karta hozir pak ochgani yo'q. Endi pak ochamiz. Mana bu yerdan yig'ib oldim.
hozir endi pakosam ketdi ketdagi. Ana hozir skay bu yerdan masalan ovoz hozir yana pak ochamiz endi. Biz Ramazon pakidan yoki Toti pakdan ochamiz. Totidan ochaveraylik. Musor. Uncha vaqtim zoye ketdi. Mana akalar bizda yana draft tokenlar bor. Mana endi Ramazondan ochamiz. Ikkita bundan, ikkita boshqasidan ochamiz akalar. Hozir musor. Bitta bundan ochaylik. Kimdir? Hayır. Ana Bruce 13. I think Amaura. Endi biz hozir Totti kelgan, mana midfielder kelgan. Bunda Cafu bor, Magnini, Vitinha, Pedri. Shunaqangi zo'r o'yinchilar bor bu yerda. Allobayram bor. Hozir mana Cafuni ehtimol katta bo'ladi. Qani kim tushadi ekan? Cafu tushadi xudo xohlasa akalar. Ko'p yuradi. Braziliya. Grubu. Cafu buni omadga qaranglar, voy Cafu. Mana screenshot qilamiz buni. Cafu kerak bo'lib qoladi. Qani mana keldik. Hozir